Çekilerdim, yok kuvarardım. Yok. Bir kunga. Bilmadim. Maktabda o'qiysizmi? Yo'q, univers. Детский trambo. Men nima deyman endi? Hozir Bir kunga nimadir taqiqlash imkoniyati bo'lganda sizda nimani taqiqlagan bo'lardingiz? Bir kunga odamlarga taqiqlash albatta telefon, ya'ni internet, chunki hamma hozir telefon, hech kim bir-biriga nima yaqin emas, hamma oqibatsiz mehrsiz bo'lib ketyapti. O'shaning uchun ham telefonni taqiqlardim. Men nima cheklagan bo'lardim? Spirtli ichimliklarni ichishni cheklagan bo'lardim. men nima deyman endi? Hozir shunaqa jarayon ketyapti. Biz hozir O'zbekiston konstitutsionniy davlatda, islom davlati emas. Shuning uchun shu bo'lish kerakdir deb bilmayman. Maktabga bordim. Maktabga borishmoqchisizmi? Bilasizmi? Men bilmayman, o'zbekcha niye aytgan tushunmayman misolga. Novga maktabga bormadi. Nechun? Yoqmaydi. Maktabda o'qiysizmi? Yo'q, univers. Детский trambo. Internet tarmoqlaridan o'sha kamroq foydalanishi. Birinchi o'rinda assalomu alaykum, oldin salomlashib olaylik. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Birinchi o'rinda men hozir ancha bo'luvdi shunaqa xiyobonga kelmaganimga. Yoshlarni mana bunaqa parchka bo'lib o'tirganini taqiqlagan bo'lardim. Hozir nevaralarim bilan keldik, suv bo'yida bolalar ko'rgisi kelyapti, lekin o'tlar hammasi shu yoshlar parchka bo'lib o'tirishganini taqiqlagan bo'lardim. Keyin mehr muhabbatli bo'lishi bir-birlisiga odamlar, bir-birini hurmat qilishga da'vat qilgan bo'lardim. Keyin shu oqibatsizlikni taqiqlagan bo'lardim. Sigaret chekishni. Sigaret chekishni nega? Zarar-ku. Zarar. Yosh bolalarga zarar. Zararli uchun taqiqlanadi. Agar odamlarga nimadir cheklash imkoniyatingiz bo'lganda, nimani cheklagan bo'lardingiz? Yordam berardim. Yordam berasiz. Yo'q, misol uchun internetdan foydalanish ko'pchilik yoqtirmaydi, telefon. O'shani cheklagan bo'lmasmidingiz mabop? Chekilerdim, yok kuvarardim. Yo'q. Ha. Yomonlikda? Yomonlik? Aha. Telefondan foydalanishni. Nima qaysi tarafga yoqmaydi? Hozir yo'llarga ketguncha ham, men aylanishlarga chiqqanda ham hamma telefon o'ynab o'tiradi-ku. Shuni cheklagan bo'lardim. Misol uchun internet. Yo'q, internet cheklamasin. Yaxshi gapini ayashmasin shu. Bir kunga odamlarga nimani taqiqlardingiz? Imkoningiz bo'lsa. Agar imkon bo'lganda edi, chekishni taqiqlagan bo'lardim, chunki hozir ko'cha-ko'yda ko'p yuraman, ko'p kuzataman. Ayniqsa bu yoshlar orasida chekuvchilar soni kundan-kun oshib boryapti. Nafaqat yigitlar orasida, balki qizlar orasida ham ko'pdan-ko'p shu narsalarni unaqa guvohi bo'lib boryapman. Agar imkon bo'lganda edi, shu narsaga ko'z qo'ygan bo'lardim. Telefonni? Telefonni? Sizchi? Chekishni. Chekishni. Chekadiganlar ko'p, telefon o'ynaganlar ham ko'p. Bir kunga. Nima bo'lishi mumkin? Ko'p narsa. Aha, bittasini aytingchi bizga va'uni. Va'u. Misol uchun mashina haydash yoki telefon ishlatish mumkin. Bo'lishi mumkin. Mashina haydashni taqiqlardingiz. Yaxshi. Undan tashqarichi. Qanaqadir qo'pollik, yomon gaplar. Shunaqa bo'lishi mumkin. Shular. Shular. Vaqtini zoya ketkazmaslikka. Birinchi o'rinda. Misol uchun nimaga vaqtini ketkazadi odamlar ko'pincha bema'ni? Ko'p vaqtini bema'ni ketkazishga odamlar ko'p. Ya'ni vaqtini bema'ni saqlamasligini shunday. Agar menda iloji bo'lganda, internetni bir kun o'chirib qo'ygan bo'lardim. 24 soat. Nima bo'ladiki? O'shanda odamlar ko'proq telefonga emas, hayotga, atrof muhitga ko'proq e'tibor qaratardi. Bir-biriga oqibat kuchli bo'lardi, mehr-oqibat degan narsa. Ya'ni bir-birini tezroq izlashni boshlashardi, bir-biri haqida qayg'urishni boshlashardi. Ya'ni o'sha telefonni, internetni baribir inson sog'lig'iga ham ta'siri bor-da. Agar o'sha internet o'chganda, ya'ni o'sha internet o'chiq bo'lgan paytda ko'zimiz nuri,
birinchi o'rinda ya'ni sog'lig'imiz o'zimizga kerak, ko'zimiz nuri o'zimizda qoladi. Mana shunday taqiqlarni qo'ygan bo'lardim. Bir kunga. Bilmadim. Nimani taqiqladi? Yolg'on gapirmasligini bir kunga. Yolg'on gapirishni taqiqlardingizmi? Albatta. Bir kunga. Bir kunga.